O'zim uchun. Shunga mana buni ol-da, ichib ol. Bu kuchingga kuch qo'shadi. Lekin hech kim sezib qolmasin. Ja xatdan o'chirib yuboraman. Endi esa давай. Ha, qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Lekin ular pul tikib qo'ygan bo'lsa, bu juda ham yomon degani. Axir, bilasiz, men qimorni yomon ko'raman. Mayli, lekin imkon qadar u bilan kuchliroq urushishga harakat qilaman. Agar bu dori menga yordam bersa, men uni aniq yo'q qilaman. Да, rostdan ham aniq yo'q qilaman. Unda men jangga kirishni boshladim. Siz esa meni qo'llab-quvvatlab turing. Jo'xa, jang qilishga tayyormisan? Ha, men yo'q, bizni jangimiz axir bunaqa bo'lishi kerak emasdi. Qanaqa bo'lishi kerak edi? Sen qochib yuribsan, men quvib yuribman. Biz jang qilmoqchi edik. Quvlashmachoq yoki berkinmachoq o'ynamoqchi emasdik. Tushundingmi? Yo'q, meni qo'yib yubor. Yo'q, seni qo'yib yubormayman. Sen mendan ko'rasan. Esingdami? Sen video boshida mening yelkamga turtinib o'tib ketding. Lekin men sendan kechirim so'ragan bo'lsam-da, sen meni tinch qo'ymading va oktagon ligaga chaqirding. Endi esa chidaysan. Yo'q, qo'yib yubor. Yo'q, qo'yib yubormayman. Mana qo'yib yubordim. Ah, ah, yaramas. Men belim og'ir. Ha, senga bu ham kam. Nima deganing bor, ha? Sen esingdami? Aholini qanchalik darajada